dasturimiz davom etadi aholining u yoki bu masala bo'yicha tegishli tashkilotlarga qilayotgan murojaatlari shuningdek fuqarolarni qiynab kelayotgan muammolar aytish joyi tez fursatda o'rganilib muhimi ijobiy hal etilmoqda jumladan qoraqalpog'iston respublikasi beruniy tuman adliya bo'limi tomonidan pandemiya davrida beruniy tuman markaziy kasalxonasi taqsimlash markazida ishlagan 66 nafar tibbiyot xodimlarining to'rt yuz million so'mdan ortiq maxsus rag'batlantirish pullari undirib berildi tafsilotlar bilan muxbirimiz tamara jumaniyozova xabar qiladi o'sha og'ir sinovli kunlarda beruniy tuman markaziy kasalxonasida beruniy to'rtkul qala tumanlari uchun taqsimlash markazi tashkil qilingan bo'lib tibbiyot xodimlari o'n ikki soatlik hamda vaxta usulida navbatchilik ishlariga jalb qilindilar sinovli kunlar o'tib odatdagiday hayot tarziga qaytgan beruniylik oltmish olti nafar tibbiyot xodimini yana yeah, bir yeah, muammo qiynay boshladi yeah, yeah, yeah. biz covid o'n to'qqiz markaziga vrachlar va hamshiralar bilan birgalikda ishlashga kirdik u yerda bir oy davomida kuniga o'n ikki soatdan ishladik va ishlab chiqqanimizdan keyin bizga faqat sakkiz soatimizga pul to'lashdi qolgan to'rt soatimizga pul to'lashgani yo'q aslida esa davlatimiz tomonidan koronavirusga qarshi kurashish davrida tibbiyot xodimlariga moddiy rag'batlantirish to'lovlari belgilangan edi shuning uchun biz ə, bu ə, qolgan soatimizni pulini undirish uchun ko'p joylarga ya'ni bandlikka sayyor qobuliga hokimiyatga keyin kasaba uyushmasi ko'p joylarga murojaat qildik va o'sha murojaatlarimiz hech qaysi biz kutgan natijani bermadi tashkilotlar eshiklarida sarson bo'lgan tibbiyot xodimlarining muammolari beruniy tuman adliya bo'limiga qilingan murojaatdan so'ng o'z yechimini topdi tuman adliya bo'limi tomonidan bir guruh tibbiyot xodimlari manfaatida fuqarolik ishlari bo'yicha beruniy tumanlararo sudiga davo ariza bilan murojaat qilindi hamda sud tomonidan davo arizalarimiz to'liq qanoatlantirilib oltmish olti nafar tibbiyot xodimlarining to'lovlarini undirish to'g'risidagi hal qiluv qarorlari qabul qilindi tuman adliya bo'limi tomonidan o'tgan ikki ming yigirma birinchi yil davomida fuqarolarning manfaatlarini ko'zlab fuqarolik ishlari bo'yicha sudga umumiy summasi to'qqiz yuz yetmish bir million ikki yuz ellik to'rt ming so'mlik sakson oltita -da davo arizalari kiritildi shundan ish haqi undirish bo'yicha yetmish sakkizta va moddiy zarar bo'yicha sakkizta -da davo arizalar kiritildi